Bitta deb 300, 400 ishini qiladi, sababi baland. 400 ishlarni bemalol qiladi. 3 metrgacha oladi, nasib bo'lsa. Zo'r, 22 yili, holatiga gap bo'lishi mumkin emas. 23 ekan, adashibman. Yili 23, mana ko'rishlaringiz mumkin, mana 23, 3000 millimetrgacha oladi, holatlari zo'r. Shpindel 110 millimetr ichiga kiradi. Patron 630 millimetr, ko'rishlaringiz mumkin. Ishlamagan, почти turgan narsa bu. Staninasiga keladigan bo'lsak, ko'rishlaringiz mumkin, шлифовка bo'lmagan. Mana bu millimetrlari, solishtirish iloji bor, yeyilmagan isboti. Mana hammaga taklif qilamiz, yetkazib berish xizmatlarimiz ichida aytgan joyingizgacha O'zbekiston Respublikasi Toshkentdan boshlab Qoraqalpoqgacha aytgan joyingizga olib borib beramiz, nasib bo'lsa.